Assalomu alaykum aziz muxlis. Kim Putinga yana 5000 askarini sovg'a qildi. Shimoliy Koreya o'zining 5000 harbiysini Rossiyaga yubordi. Bu haqida razvedka ma'lumotlariga tayanib Janubiy Koreya Milliy axborot agentligi xabar berdi. Qayd etilishicha, harbiylar urush ketayotgan hududga obyektlarga tiklash ishlarida ishtirok etadi. Ma'lumotlarga ko'ra, Rossiyaga taxminan 5000 Shimoliy koreyalik muhandislik qo'shinlari harbiysi yetkazilgan. Ular buzilgan obyektlarni tiklash bilan shug'ullanadi. Shuningdek, 1000 harbiy maydonlarga sapyorlik ishlariga jalb qilinadi. Umumiy hisobda Seulning ma'lumotlariga ko'ra, Koreya Rossiyaga 10 mingga yaqin harbiy jo'natdi. Janubiy Koreya deputatlariga ko'ra, harbiylar sentabrdan boshlab bosqichma-bosqich Rossiyaga jo'natilmoqda. Shuningdek, Seul Shimoliy Koreya tomonidan yana qo'shimcha harbiylarni tayyorlash va tanlash ishlari davom etayotganini qayd qilmoqda. Hozirda Rossiyada taxminan 10 ming Shimoliy koreyalik harbiy va 1000 ta sapyor faoliyat yuritmoqda. Deputatlarning so'zlariga ko'ra, Koreya harbiylaridan kamida 600 nafari Ukrainadagi urushda halok bo'lgan. Joriy yilning iyul oyida Rossiya tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrov Shimoliy Koreya yetakchisi Kim Chen In bilan uchrashuv chog'ida Kursk viloyatining ozod qilish bo'yicha ko'rsatilgan yordam uchun minnatdorchilik bildirgan. Rossiya tashqi ishlar vazirligining xabar berishicha, Shimoliy Koreya Moskvaning maxsus harbiy operatsiyasini doimiy qo'llab-quvvatlab keladi.